gelecek ve her bir panadanda parabaya zaten atlarını yetiştiriş için tekrar maksatına koyacağımız. Ot gidipti, kan otu değiller. Ot bulad, götürgenizde kan da insanlığını sezar. Çok avanlı küçü, ot yarışı bölüş gerek. Otga yetkazar, ot Murodga. Rahmatli bobom yangi uyga ko'chgan yosh oila bo'lgan amakilarimga hovlinga birinchi ot ol deganini bugun tushungandekman. Ot tilovchi bo'ladi, ot yo'lovchi bo'ladi. Barakangni tilaydi, yaxshi yomoningni his eta oladi. Ya'ni ot xosiyatli jonivor. Eskilarning aytishicha u egasining xonadoniga rizq tilar ekan. Shu o'rinda vohidoshimiz, mohir yozuvchi Tog'ay Murodning qissasidagi ushbu so'zlari tafakkurimda g'ujg'on aylanmoqda. Birodarlar, mashina deganlari temir. Jon yo'q. Jon yo'q temir odamga el bo'lmaydi. Temirning yuragi yo'qda ot odamga el bo'ladi. Boisi otning joni bor, yuragi borda. Chindan topib aytilgan gap. Buni ko'proq ot bilan do'stlashgan kishilar yana ham chuqurroq his etishlari ayni haqiqat. Gapning indalosi bugun biz tomonlarda ommalashgan ming yillik tarixga uloq ko'pkari o'yinlari va yilqichilik, xususan qorabayir zotli otlarni yetishtirish borasida tashlangan qadamlar u olib borilayotgan ishlardan imkon qadar hikoya qilmoqchimiz. Xabaringiz bor, davlat rahbarining qaroriga muvofiq Surxondaryo viloyati respublikada qorabayir zotli otlar nasibchiligi va sportini rivojlantirish bo'yicha yetakchi hudud sifatida belgilangan. Aniqrog'i, Qorabayir otlari mahorat maktabi prezidentimiz qaroriga asosan ochilgan 2021-yil 1-oktyabr kunidan o'z faoliyatini boshladi. Hozirgi kunda 50 nafar ishchi xizmatchi bilan jamlangan qorabayir zotli otlarimizga Termiz tumanidan 100 gektar yer ajratilgan. Qorabayir otlari mahorat maktabi hozirgi kunda bir qator yoshlarimizni ot sportiga qamrab olganmiz. 250 nafarga yaqin yoshlar o'qish faoliyatini boshlagan. Viloyat miqyosida 14 ta seksiyamiz ochilgan ot sporti bo'yicha. Bundan tashqari chavandozlarimiz shunday keng yaylov dalalarda otlarni ot sportiga chiniqtirish tajribasini oshirish, bundan tashqari yosh chavandozlarning mahoratini oshish bilan shug'ullanib kelmoqda. Bir qarashda Qorabayir otlari mahorat maktabi degan so'z osondek tuyuladi, lekin buni ketida mas'uliyatlar, bundan tashqari mashaqqatli mehnatlar bor. Hozirgi kunda yoshlarimizni ot sportiga qiziqtirish, bundan tashqari har bir yigitning uyida oti bo'lsin shiori ostida ishlarni amalga oshirish, kelajakda har bir xonadonda qorabayir zotli otlarni yetishtirish uchun katta maqsadlar qo'yganmiz. Bundan tashqari prezidentimizning qaroriga asosan sog'liqni saqlash tibbiyot yo'nalishida ipoterapiya, ya'ni otlar yordamida 27 turdagi kasalliklarni davolashga qaratilgan sog'lomlashtirish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Oldimizga qo'yilgan maqsadlarni hammasiga birin-ketin erishamiz degan umiddaman. Otlar qadim zamonlardan buyon insonning yo'ldoshi bo'lib, og'irini yengil qilib kelgan. Shuningdek, otlarning sport va milliy ot o'yinlari orqali xalqimizning jismoniy va ma'naviy takomillashuvidagi xizmati ham beqiyos hisoblanadi. Bugungi kunda Surxondaryoda nomdor chavandozlardan tashqari havaskor yoshlar ham yetishib chiqmoqda. Ot yigitning yo'ldoshi, ot yigitning ko'rki deb bejizga aytishmaydi. Bugungi kunda bu jonivor bilan tillashgan qaysiki chavandoz yoki umuman otga qarovchi yigitlar bilan suhbat qilsangiz, u haqida aytadigan hikoyalar uzoq davom etadi. Ularni qisqartirishning yoki to'xtatishning imkoni yo'q. Umuman olganda, bu turdagi jonivorlarning aqlli deyishi ham bejiz emas. U hatto o'zini sunday qanday inson turganligini ham juda yaxshi biladigan ziyrak jonivor hisoblanadi. Shuning uchun ot sportida g'irromlik ketmaydi. Martlik va halollik degan
o'ziga xos qadimiy mezonlar asosida sportga kirishgan, maydonga kirishgan har qanday chavandoz albatta g'oliblar safidan joy olish ham bejizga emas. Bunda uning jonvori ham qo'l keladi, sababi ot va chavandozning yuragining birlashuvi natijasida yuksak marralar zabt etiladi. Bolaligimdan otga juda ham qiziqaman. Lekin hech qachon uyda ot bo'lmaganligi sababli men ot bilan do'stlasha olmadim. Qorabar otlar mahorat maktabi ochildi yaqinda. Bosh berga men o'qishga o'rgangani keldim va o'sha orzuyimga yetdim. Hozirgi kunda qaysi yo'nalishda tahsil olyapsiz? Asosan qanday sirlarni o'rgandingiz? Hozirgi kunda besh kurash, kankur, polo, shu sport turlari bo'yicha o'qib o'rganyapman. Kelajakda musobaqalarga borib, faxrli birinchi o'rinni olib kelish niyatimiz bor. Bu yerdagi otlar bilan til topisha oldingizmi? Ha, bu yerga kelgandan keyin mehrim juda ham otga oshdi avvalgiga qaraganda. Maktabga kelib men bu yerga otlar bilan gaplashishni sirini o'rgandim. Musobaqalarda g'olib bo'lish uchun ot bilan chavandoz o'rtasida bog'liqlik bo'lish, ot bilan chavandoz yurak bir xil bo'lish kerak. Ayni paytda hozir mashg'ulot o'tkazyapmiz. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining 30 yilligi munosabatiga bo'lib o'tadigan polo musobaqasiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Otlarning biz bilmagan va e'tibor bermagan nozik xususiyatlari ko'p ekan. Sinchiklab kuzatgan, u bilan hamnafas yashagan kishilargina sir-sinoatga boy ekanligini yaxshi bilishadi. Qolaversa, bunga nisbatan pokiza jonivor deyishadi. Aslida otlarni tanlay olish ham bir san'at ekan. Qorabayir zotli otlar haqida ko'p eshityapmiz. Umuman bu zotli otlar qachon paydo bo'lgan va ularning vatani qayer degan savollarga izlagan ma'lumotlarimizga ko'ra, bu zotli otlar Markaziy Osiyoda ko'paytirilgan. Ular sovuqqa, issiqqa chidamli, mahoratli otlar bo'lganligi uchun ham bugungi kunda ularga e'tibor katta. Mamlakatimiz rahbarining ot sportini rivojlantirish va Qorabayir zotli otlar yilqichilikni rivojlantirish borasida bergan topshiriqlari asosida bugungi kunda bu boradagi ishlar Surxondaryoda ham jadallik bilan olib borilmoqda. Umuman olganda Qorabayir otlari mahorat maktablari faoliyati yo'lga qo'yildi. Yilqichilikni rivojlantirish uchun bu kabi juda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Ayni paytda men turgan mana bu otning laqabi Bella bo'lib, yoshi 11 yoshda. 9 yildan beri ot sportiga qatnashib keladigan bu ot eng tajribali otlardan biri hisoblanadi. Qorabayir otlari mahorat maktabining ushbu kabi otlari soni bugungi kunda juda ham ko'paymoqda. Umuman Surxondaryo viloyati qadimdan uloq ko'pkari sporti rivojlangan hududlardan hisoblanadi. Biz aytmoqchi bo'lganimiz, albatta yigitlar chapdastlikni, mardlikni mana shu kabi jonivorlar bilan do'stlashgan holda o'rganishlari albatta qadimdan ham urf-odat bo'lib kelgan. Azaldan ot va inson o'rtasida qandaydir yaqinlik bor. Shu bois asrlar osha badiiy adabiyotlarda ot haqida ko'p yozilgan. Hatto hadis sharifda ham farzandlaringizni ot minishga o'rgating deyilgan. Nazarimda ular farosatliligi va o'tkir zehnliligi bilan boshqa hayvonlardan ajralib tursa kerak. Qadimda ota-bobolarimiz farzand tarbiyasida otdan unumli foydalanishgan ekan. Birinchi marta 7 yoshimdan ot minganman. 24 yildan beri ot minib yuribman men. Otsiz hech o'zimni tasavvur ham qila olmayman. Odamni bu do'sti ot. Bizga masofani ahamiyati yo'q. Musobaqalarga borganmiz. Poygaga chopganmiz. Olomon ko'pkariga borganmiz. Ot bilan birga muloqot qilib, otga uch mahal yem beramiz. Keyin chiqarib mashq o'tkazamiz. Yugurtiramiz. Parvarishni yaxshi ko'radi ot. Otga qancha mehr bersangiz, sizga ham shuncha mehr beradi ot. Ot ham odamni jismonan baquvvat qiladi. Ot sportini hamma yoshlarga taklif qilamiz. Kelsin mana aka. Mahorat maktabi ochilgan bizlarga. Qorabayir otlari mahorat maktabiga ot boqar bo'lib ishlayman. Otlar qachon kayfiyati bo'lmaydi. Mana och qolgan mahal muloqot qilmasangiz birga, otlarga gapirsangiz, harakat bildiradi, keladi. بزد
bizde hazır üç kuraş dedi bu Rusçası da traybore dedi, Özbekçası üç kuraş. Boskışmamız kankur var, viskamız var. Maktabımız azolarını 12 yaştan başlayıp 16-17 yaş geçe bollardı şuğullantır bormaktamız. Özüm 11 yaşımdan otka mehir bergen ben. Ot yigitti kanatı deyilardı bilasız arka. Hazır ki bana kunda ot degenge ulaq köpkarını düşünmedi. Yok bizlerde hazır ot sportiga polo, ot üstüge kuraş, mashg'ulotlar olib boryapmiz. Maktabimiz a'zolariga birinchi navbatda ot bilan tanishtiramiz. Ot bilan qanaqa muloqot qilish kerak, otning qanday turishlari, xarakteri, otlar bilan qanaqa muomala qilishlari o'rgatiladi. Keyin nazariyaga, bizlar keyin amaliyaga o'tamiz. Otlarni birinchi bosqichi asta-asta sekinlik bilan yo'rg'a miniladi. Keyin asta-asta ustiga o'tirib harakat qanaqa to'xtatish, yurg'izish o'zlarining qonun qoidalari bor, o'sha yo'nalishga o'rgatib boramiz. Dastlabki mana yugan deymiz, yuganda o'zida burnuniga toqqisi bor, labidan bor, mana suluq deymiz, povut deymiz, mana egarlarimiz bor, uzangi deymiz, ayil hammasini qanday bir chekkadan qo'yishini ko'rsatib boriladi. Oyoqlariga bint to'qiladi, nagavka to'qiladi oyoqlarni. Ana shularni hammasini birinchi o'rgatamiz, keyin boshlaymiz o'sha maktab a'zolarini mashg'ulotlarni jarayonini o'tkazib boramiz. Havaskor, hali ot bilan tillashmagan o'quvchilardan tashqari o'zimizda doimiy uloq ko'pkarida qatnashib yurgan a'zolar ham bor ekanda, uloq ko'pkarida qatnashgan yigitlar ham boshqa sport turlariga moslashishda qiyinchiliklarga uchramayaptimi? Endi boshqa uloq ko'pkarida yurgan bilan bizlarni sport turiga o'tishga qiyinchilik albatta bo'ladi. Muammolar bo'ladi. Sababi uloq otlarimizda harakati bizniki bilan farq qiladi. Bizlarda sport otlarimiz ulardagi yo'nalishi bilan farqi bor. Ham zotida farqi bor, ham ularni tayyorlashki bilan ularni tayyorlashi farqi bor. Bizlarda otlarimizga uloq ko'pkariga chopadigan otlarimiz asosiy bizda sport otlarimizda sakira olmaydi. To'siqlardan oshish bo'yicha qiynaladi. Ham chavandoz ham ot qiynaladi. O'sha uchun o'zimizda mana hozir yosh shogirdlarimiz bor. Ular uloq ko'pkariga, mana to'rttalik jamoaviga, ot ustiga kurashga ular yaxshi tayyorgarliklari bor. Xuddi shunday chavondozlarni ham shu otni qanday tarbiyalasak, yosh chavondozlarni ham o'shandan yoshligidan o'sha yo'nalishga tarbiyalab oboramiz. O'shandagina bir-birini tushunishi oson bo'ladi. Ot sportini rivojlantirib, mana shu O'zbekiston bayrog'ini yuqori darajada ko'tarishga va'da beramiz. Necha yoshingizdan chavandozlikka qiziqqansiz? Kim sababchi bo'lgan? Qarib 18-19 yildan beri ot sporti bilan muntazam shug'ullanib kelaman. Yoshligimdan otga qiziqqanman. Bobom, otam ot chopgan. Hozirgi kunda mana bizlarga ota meros ot boqish. Hozir mana biz Qorabayram otlari mahorat maktabidamiz. Chavandozlar odatda o'sha uloq ko'pkarga kirganda eng nomdor otlar bilan kirishadi. Aytmoqchi bo'lganim, otlar ham o'ziga yaqin, ruhiyatiga yaqin insonlarni tanlashadi. O'ziga yaqin bo'lmagan, ko'ngli xushlamagan, qaysi ruhiyati qabul qilmagan chavandozni yaqiniga yo'latmaydi degan gaplarni eshitganmiz. Bu qanchalik rost? Bu gaplar juda ham rost. Agarda sizning kayfiyatingiz yaxshi bo'lmasa, fikringiz, niyatingiz to'g'ri bo'lmasa, otni ham shunga yarasha qandaydir bir kayfiyatiga ta'sir qiladigan narsalar bo'lishi mumkin.
halol, ko'ngli oq yigit bo'lsangiz, ot ham shunday shunga yarasha bo'ladi. Agar ziqna, qandaydir bir nomardlik ishlar, ilinjida yurgan bo'lsangiz, ot ham sezadi. Endi Alloh ko'p qaray keladigan bo'lsak, otni kuchiga yarasha chopag'onniki, chopag'onning kuchi otga yarasha bo'lishi kerak. Ikkovi chambarchas bir-biriga bog'liq. Tezligini chopag'on qaysi vaqtda yugurtirib bilish kerak, qaysi vaqtda unga tanbih berish kerak, qaysi vaqtda mukofotlash kerak. Shu vaqtlarda shu ot bilan birga bo'lish kerakda. Qachonki ot zo'r bo'lsa, shunga yarasha chopag'on ham zo'r bo'lishi kerak. Qadrli teletomoshabinlar, bundan bilishimiz mumkinki, garchi bularning zaboni bo'lmasa-da, ot juda ham aqlli va ziyrak jonivor hisoblanadi. Demak, u bilan murosa qila olish kerak. Chavandoz nafaqat chapdas, epchil, balki otlarni ham yaxshi ko'ra olishi kerak ekan. Biz hozir mana shunday chavandozlar bilan suhbat davomida bunga amin bo'lmoqdamiz. Umuman bu jonivor haqida gapirish oson emas. Albatta, ular bilan murosa qilish esa o'ziga yarasha sir-sinoatni talab etadi. Bolalikdan mana shu otga mehr bilan, uyida ham xuddi shunday muhit bilan ulg'aygan bizning suhbatdoshimizning bergan ma'lumotlarga ko'ra, aslida otlar bilan tillashish unchalik ham qiyin emas. Sababi men ham biroz cho'chib mana shu otga mingashgan bo'lsam, mana hozir bir-birimizni tushunib turibmiz. Davom etamiz. Abdurashid aka, yana bir savolim. Otlar o'zi necha yoshdan uloq ko'pkari sportlarga tayyorlanadi? Necha yoshdan otlar mana shunday musobaqalarga tayyor deb ayta olamiz? Ot 5 yoshda miniladi, 2 yil trenirovka qilib, 7 yoshda uloq ko'pkariga tayyorlanadi. Yuguradigan otimiz, tezlikka chopadigan otimiz 5 yoshda uje yugurish musobaqalariga muntazam ishtirok eta oladi. Inson ruhiyati shundaydi, ko'pincha muvaffaqiyatlar qozonishga, albatta biror joyga borganda g'alaba bilan qaytishga harakat qiladi. Meni eshitishimga qaraganda otlarda ham xuddi shunday ruhiyat, shunday kayfiyat bo'lar ekan. Ya'ni uloq ko'pkari yoki musobaqalarga qatnashganda agar o'sha kutilgan natija ot va uning egasida qayd etilmasa, ular ham xafa bo'lar ekan. Shu rostmi? Bizda juda ham kuzatilgan, ko'p kuzatilgan, hech kim bu ot sportiga borgan vaqtida yutqizaman deb bormaydi. Yaxshi umid bilan boradi. Endi bu sport, buni to'g'ri tushunish kerak. O'sha borgan vaqtida kamchiliklari, xatolarini o'rganib keladi. Bundan malaka oshiradi. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Yo, inson qabul qiladi, tabiiy. Lekin otlarga qanaqa tushuntiramiz? Otga ham tushuntirish yo'llari bor. Erkalaymiz, joyingizda sabzi, olma, qandlarni beramiz. Albatta, sizga va mana shu chiroyli laqabli otlaringizga kelgusida juda katta muvaffaqiyatlar, zafarlar yor bo'lsin deymiz va Qorabayir otlar mahorat maktabining faoliyatiga ham muvaffaqiyatlar tilaymiz. Boshlanayotgan garchi yo'l boshda bo'lsa-da, hali oldindagi rejalar biz qurilishi yakunlanishiga oz fursat qolgan ushbu bino Qorabayir zotli otlar uchun barpo etilayotgan otxona hisoblanadi. Ikkita yonma-yon poydevorlari qo'yilgan ushbu binolarda jami 50 ta Qorabayir zotli otlar parvarishlanadi. Bundan tashqari ularga tutash mana shu manzilda yana 2 otxona, jami 4 otxona quriladi va buning natijasida 100 ta Qorabayir zotli otlar parvarishlanishi ko'zda tutilgan. Bu esa kelgusi yil davomida bosqichma-bosqich olib boriladi. Qarorda belgilangan vazifalarga allaqachon kirishilganligini esa biz bu yerdagi jarayonlardan ko'rib bilishimiz mumkin. Yuqorida so'zlaganimiz kabi maktablar faoliyatining yo'lga qo'yilishi-yu yilqichilik rivoji yo'ldagi ezgu maqsadlar sabab ming yillardan beri insonning eng yaqin do'sti hisoblangan jonivorlarga bo'lgan qiziqish ham ortmoqda. Muhimi, kelajak avlod vakillari, yosh yigitlarimiz ot sportiga qiziqishmoqda, intilyapti. Yo'l esa davom etyapti. Biz tarixiy yo'ldamiz. Ota-bobolardan meros an'analarini, qadriyatlarni asrab qolish va bardavomlik uchun bel bog'lagan ezgu yo'l boshlamiz. Oldinda katta ishlar, aniq maqsadli natijalar bizni kutmoqda. Bilagida kuchi bor inlarim, og'alarim, sizga bu yo'lda ishonchli yo'ldosh bo'lguvchi samaningiz bor. Demak, g'amingiz yo'q. Thank you.